Toqa chidolmayman. No'mon toqa chidolmayman. O'g'lingiz birinchi o'rinda sog'lig'i haqida aytmoqchiman. Men oshnasi bo'lib turib, ketini ochaman hozir qarab ishlaymi? Birinchi o'rinda ichyapti. Ikkinchi o'rinda chekyapti. Voy tog'im. Uchinchi o'rinda nos totib privatnom qilyapti. Voy o'g'ling deyman. Qani siz shunaqa ishlar qilsizmi? Beriga ketolma. To'xta. Dada, men ichkariga kirib turay. Shoshma og'ayning kelyapti. Assalomu alaykum tog'a. Assalomu alaykum tog'a, bitta gapni aytaman deyapman. Tilim sepidan chiqib ketay deyapti. Ayt o'g'lim. Yangi yil kuni o'g'lingiz fonus uchirgan, birovni tomiga tushib yonib ketgan. Hozir kabishda yig'lab o'tib ketdi bechara. Voy o'g'ling deyman. O'g'lingiz telefonini olib bersiz, men o'g'lingizni qanaqa behayolligini isbotlab bermasam, Telefonni olib kel. Telefon mana telefon. Google tarixiga kiramiz, mo'ni qarang. Mo'ni qarang. Adib Brozersning qisqa hikoyalarini ko'ramiz. Nima edi bu? Voy o'g'ling deyman. Sen qo'yog'ini kaltayishing sababi bor. Sen do'stlarga sotqinlik qilasan. Sen menga Instagramda video tashlading. Oshna mana uni ko'rgan, vahshiy kulgili ekan dedim. Ha, tupoy, men senga 5 minut avval o'sha videoda tashlagan edim u. Sen ko'rmagansan. Endi men seni ambulatoriyaga admin qilaman. To'g'ri chekyapti, mo'l qarang, chekyapti.